this This could could be be us us So back to what I was saying aссалoм алейкум hurmatli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari va bizning bo'lajak dasturchilarimiz v xudo xohlasa bugun sizlar bilan bilan tanishib chiqishga harakat ko'ramiz va o'tgan darsimizda markerlash muhiti uchun ul ko oeditorni tortib olgandik va sizlar bilan bugun esa HTML hhtmlni o'rganishni boshlaymiz va hhtmlni o'rganishni quyidagi bir fayl yaratishdan boshlaydik aapa va papkani nomini HTML tas deb nom beramiz kattaariflarga va buni kodda ochib olishga harakat qilamiz Код extension ishlashni boshladi ko'rib turganingizdek htm tuto papkasini ichida ochildi va bu yerda biz qiladigan birinchi ishimiz fiyle soxranit qilish new fi mana bu yerdan saran qilasiz va new ni bossangiz alohida oy ochilib keyin buni soxranit qilishni bosasiz va qayerga soxranit qilishni ko'rsatyapti va bunga quyidagicha HTML htmla bir deb yozamiz va nuqta qo'ygandan so'ng uning kengaytmasini yozishimiz kerak kengaytma bizda faylning turini aniqlab beradi ko'rgan bo'lsangiz kerak videoni kengaytmasi oxirida m tree to'rt bo'ladi mp to'rt audiolarniki esa m tri uch bo'ladi va boshqa faylarniki boshqacha bo'lishi mumkin biz ht kengaytmasini ko'radigan bo'lsak bu ning o'zi bia undagina html deb yoz сохранit <coughs> bo'ldi va ko'rganingizdek mana bu yerda turgan narsalarimiz o'zgardi sizlarda birinchi kirishlaringizda bunaqa holat chiqmasligi mumkin men o'zim kod extensionlarni yuklab olgandim va endi sizlar mana bu yerga link qoldiraman shu yerdan kirib bemalol o'rganishingiz mumkin turli xil fond family shunga o'xshash narsalarni qoldirib o'taman sizlar uchun va dasturlash markerlashni boshlaymiz va bu yerda bizning qiladigan ishimiz birorta bir ikkita so'z yozish ko'p joylarda eshitgan bo'lsangiz kerak biz agar shunday o'zimizni tilimizda qurilmagan buyruq beradigan bo'lganimizda dasturlash tilini umuman dasturlashni bizga keragi yo'q bo'laredi va bunga ehtiyoj qolmasdi lekin bunday narsa faqat orzu shuning uchun dasturlash tillari bor dasturlash tillarida esa o'zingiz payqaganingizdek kalit so'zlar orqali faylimiz bunyod bo'ladi faylimiz yasaladi biror dastur yoki marker fronen shunga ishlar yasaladi va biz html markerlash tilida kalit so'zlarga shu qavslar orqali murojaat qilishimiz mumkin mana mana bunday qavs va bunday qavslar doimo ikkita keladi faqat tasvir hollarda tagni turiga qarab bitta kelishi ham mumkin mana ana yani shunday ikkita qavusni ichida mana bu ikki qavsni ichida kalit so'zlar yozilishi -şey kerak misol uchun eng sodda va eng osonlarini ko'radigan ak H1, ya'ni h 1 H1 bir hozir men tepaga yozganimda avtomat yozib yozibqo'yyapti bu ham kod extention ishi sizlarda bunday holat bo'lmasligi mumkin siz buni qo'lda bittalab yozib chiqishingizga to'g'ri keladi va maslahat berardim boshlang'ich dasturlashda iloji bo'lsa blaknotda yozishni tavsiya qilardim chunki blaknotda kod extensionlar avtomatik qo'yib bermaydida siz o'zingiz bittalab bilsangiz ancha tushunishingiz oson bo'ladi yo'llab qolishingiz osonroq bo'ladi va keyinchalik kod extension kod yozishingiz ancha qulaylashadi men o'zim misol uchun hech qanday extensionlarsiz telefonda kod yozib HTML o'rganganman va bu yerga xohlagan ixtiyoriy kontent materialyi so'zimizni yozishimiz mumkin va ananaga muvofiq dunyo so'zini yozamiz bu yerga nterni bosamiz a a qoyib beradi saqlab olamiz va uni life serverde ochib olamiz open with live server sizlarda bunday with live server chiqmaydi exchingen uni yuklab olishingiz mumkin man bu yerda lik qoldiryapman va open with live life serverni bosamiz va biroz kutamiz google Ama hamız biliyormuz biraz otağı da şirin biraz kırmızı. Bu jüven etler, port işkep şişini ganingizdek salom dunyo chiqdi keling endi oynalarimizni biroz to'g'irlab olamiz mana bu yerda hash bir sarlavha birinchi tagida salom dunyo so'zini yozdik va bu rezultatimiz mana bu so'zga teng bo'ldi va keling endi hech qanday teglarsiz shunchaki salom dunyo so'zini chiqarib ko'ramiz oynaga ko'rib turganingizdek mana bu yerdagi rezulьtат bilan uning pastidagi rezultat har xil bo'ldi bu hech qanday teglarsiz shunday o'zi yozilgani va bu va bu esa maxsus teg bilan yozilgani demak biza umumiy qanday yozilishini bilib oldik endi esa uni strukturasini o'rganishimiz kerak va teglarni nomlari bui taslaan yo'q bo'ldi negadir Relaxer my hech qisi yo'q bu o'zimizni foydamizga va shuni aytishim aytibketishim kerakki har doim biror bir amal qilib o'tganingizdan keyin сохрanit qilib qo'yishni unutmang bo'lmasa сохрanit bo'lmasa oxirgi marotaba qilganingizda qanday kod strukturasi turgan bo'lsa brauzer o'shani o'qib mana bu yerga chiqarib beradi shuning uchun doimo sохranit qilib keyin refreshbering va html o'rganishda endi o'tsak bo'laradi hastmlni o'rganishda ko'p odamlar ustozlar mentorlar odam miqyosida o'rganidi o'rgatadi va bu ancha samarali usul bir dasturchi shunday degan ekan bitta kitobni to'liq o'qib chiqmagan odam hastmni to'li bilaman degan so'ziga kulgim qistaydi degan ekan ma'nosi shuki u dasturlashtirilmas lekin markerlash ko'p dasturlashtirilib hayotdan olingan shu bilan birga markerlash tili ham endi ko'pchilik hshtmlni mensimasligi mumkin markerlash dasturlashtirilmas dasturlash deyishi mumkin lekin buni bilmagan odam veb dasturchi bo'la olmaydi o'sha dasturlash asosida ham baribir reaktlarda ham mana shu hstm tenglarida yasaladi uham unga iltimos qilaman past nazar bilan qarashlarinni ye'ishtiringizlar va boshlaymiz va boya aytib o'tganimdek to tae capsni bosamiz va van bosib html deb aslarni yopamiz mana bu bizga kerak emas tohtmluz b taxminan mana shunday tot html buning ma'nosi bu ma'nosi html besh formatidagi html hujjatni yaayapmiz degani bu html besh formatini ifodalab beradi va undan keyin ko'rib turganingizdek buning yopuvchi tagi chiqdi lekin men uni olib tashladim chunki bu xato bizda do boya aytib o'tganimdek ba'zi bir teglarni yopuvchisi bo'lmaydi bu shunday taglarga misol bo'ladi va bunday de taglarni stu e, markerlashtilida nima deb yuritiladi toq teglar boya ko'rib o'tgandikki mana bunday qilsak ouvchi teg bo'ladi mana bunday qilib turib yopiqbo'lava buni ichida mana ko'rib turganingizdek kalt so'zlaishlatiladi boya aytib o'tish esdan chiqib ketdi uzr mana bu birinchi kelgan qavusimizda kal so'zlar keladi bu ochuvchidek bo'ladi quyidagi kal so'z ya'ni ni ochishni boshlaydi va bundan keyin kelgan har bir element hon turiga taqaladi va mana bu slashdan keyin xuddi o'sha kal so'ziga murojaat qilsak o'sha Da, bu yopiladi undan bilmaydi ichkarisidagiga javob beradi xolos endi esa head he prosta va hhtmlda bu esa umumiy odam odamni qanday ko'rib tursangiz xuddi shunday ko'rib turibman tasavvur qilishingizni so'radim sizlardan <laughs> bu umumiy odam va bu yerda esa he bu esa boshi xuddiki o'ylangki <laughs> hozir yangi yil qor yoqqan biz qor qorbola yasayapmiz yo bir odam yasayapmiz tasavvur qilishingizni so'radim endi headdan so'ng ori boi tanasi va hali xuddi bo'ladiki qorbobolarda birinchi shu boshi bo'ladi keyin borisi bo'ladi boriyni ichida bir tangachalar bo'ladi va boshida ham buruni bo'ladi buni sabzi bo'lishi mumkin shunga o'xshash elementlar bo'ladi va biza umumiy birma bir ko'rib kelishni boshlaymiz bodini yopib turamiz hozircha va hega keldik hed nima boy aytib o'tganimdek html stm hayotdan olingan bo'lib hedda biz kontentlar joylar bu yerda view bord title lik scrip va shunga o'xshash teglar yoziladi ularning vazifasi xuddiki odamni boshiga o'xshab ketadi bu yerda skrip yozilishi mumkin misol uchun hozir hech kim skrip yozmay qo'ydi lekin bunday o'lham nisbatan to'g'ri skrip ya'ni bizlar boshimizda ham xuddi miyamiz boshimizni o'ylaganimizdek skrip uni o'sha miyasi beradi. beradikeyin esa bu yerda title sarlavha mana bu ko'rib turgaingizda bir yuz yigirma yetti anutamasdaendi tatl misol uchun um, lesson one soxrnan qilamiz refresh beramiz lesson onega o'zgardi bu tatle o'zi ingliz tilida o'zbek tiliga tarjima qilganda sarlava yani bu yerga tushunishlaringiz uchun tatlmas sarlavha deb yozib qo'yamiz sar sarlaha da sizlar hech ham qo'rqmagizlar buni o'rganish anchayam oson buni o'rganganingizdan keyin har doim birinchi qadam qiyin bo'ladi buni lekin o'rganib olish oson o'rganganingizdan keyin ssg o'tasiz ssni o'rgangandan keyin javaskript shundan keyin o'zi umumiy tushuncha bo'lb olib ketishingiz dasturlash uncha qiyin bo'lmaydi ancha oson bo'lib qoladi va hedda hozirgi hozircha bizga kerak bo'lgan faqatgina title. bolganlari keyin taishib o'tamiz va bori tanasi mana bu oppoq ekranda ko'rinib turadigan kontentimiz mana shu borini ichiga yoziladi misol uchun ech one salom salom dunyo mana salom dunyo saqlasam buni ichidagi h 1 on ichidaaytdim ch on ruli chiqib kelyapti bizada o'sha kalt so'zlar boini kal so'zlaridan asosiylari o'sha H1 B keyin B va ara bu o'rganishingizdan misollar kommentariya olib turamiz kommentariya haqida ham qisqacha to'xtalib o'tamand sizlar buni bilmaymiz qo'rqmanglar va h one control dowl qiamiz mana bir ikki uch to'rt besh oltita bo'la qolsin keyin buni tinlarni hech h to h to uh commentaries, commentaries, or... to'rt besh olti o'zgartiramiz ko'rib turganingizdek hammasi h one h oneni rezultati mana bunday h two ikkini rezultati mana bunday bololadi ham shunga o'xshash bu amal ko'rib turibsizlark bir eng katta kattasi eng katta жирный eng katta formatda chiqqan deyapti va vah undan kichiroq ikkinchi kattalikda va uchinchisida salom dunyo uchinchi kattalikda chiqqan deyapti buni umumiy tushundingizlar o'sha sonlar orqali kattaligini belgilab beryapmiz va h onni o'chirib tashlayman saqlayman va rezulьтат yo' qoldi endi esa control kommentdan chiqarib olishimiz kerak. keraki koпиyя qilamiz chiqaramiz di va buni ichiga birorta bir boyagi salom dunyo so'zini yozamiz salom dunyo mbu chiqdi endi kelingla shuni oddiy formatda chiqarib olamiz. salom dunyo ko'rib bu biroz qalinroq qoraroq mana bu esa shunchaki salom dunyo buni farqu жирный holatda chiqarib beradi biroz qalinroq va biroz tili ko'pmas biroz boshqacharoq b ko'proqo'xshaydi u ham shungah va bini vazifasi shu taglari bilan umumiy tanishtirib o'taman xudo xohlasa <laughs> tashlarmizda endi bitani ham o'chirib qo'yamiz endi esa b b va bu yerga salom salom dunyo salom dunyo salom dunyo ko'rib turganingizdek rezultat o'zgargani yo'q nega chunki bu pi tagi paragraf ya'ni ko'p matrlar yozishda ishlatiladi bir para kattaroq tekstlar uzunroq tekstlar kelib qolsa shunday ishlatiladi mana bunday lorem lorem yuz ming y saqlab olamiz mana bunday turdagi yozuvlarni ishlatsik chiqarishda ishlatiladi hali menimcha sizlarga bor umumiy tushunib oldingiz bu teglarni hali umumiy qilib o'tib beraman va biz umumiy ko'rib oldik shtmm nima teglar nima va tagdi degan xossalari bo'ladiki boya o'chirib tashladim atributlar haqida ham alohida dars darsqiib tushuntirib beraman sizlardan faqatgina html nimaligi o'rganish uchun nima miqyosda olishimiz va borega nima yoziladi eda nima yoziladi html biza nimaga kerak shularni o'rganib olsangiz bo'ldi va darsimizni hozircha shu yerda yakunlaymiz va hammaga rahmat deb qolaman <coughs> va dasturlashga kirishingizdan oldin mana bu yerda link qo'yib ketyapman o'sha linkka bosib dasturlashga kirishdan oldin ko'rib olishingizni tavsiya qilgan bo'lar edim va shuning bilan birga kanalimizga obuna bo'ling videoni tagida ссылкаsini qoldiraman baribir dasturlashni o'rganishda kimdandir maslahat olish kerak yoki gruppalarda aktiv bo'lish kerak bu dasturlashni o'rganishda E, yaxshiroq rezultat beradi va be. sizlarga uh, biror bir uh, kontent material shunga o'xshash narsalarni kichik giflarni foydali videolarni tashishda işte, telegramdan messenjerimizdan kanallarimizdan foydalanaman shuning uh, uchun videoni tagida kanaldi sсылкаsi bo'ladi o'shanga obuna bo'lib qolishingizni so'rab qolaman hammaga rahmat kelgusi video dasturrda uchrashguncha xayr